Buxoro oblastidan 2000 yildan bu yo'lman shu davlini yurak ko'p nimalarga yotdimman hozirgacha. Bir ungim foyda qiladi. Yana o'sha gap. Shu Alisherjon bilan ikkala shogirdlar bilan shu yerga bular bilan ushradik. Qo'rqmang dedi. Operatsiya qilamiz dedi, yaxshi bo'lasiz dedi. Men o'zim operatsiyadan qo'rqib yurmaydim. Madem shunga mayli nima bo'lsa endi qo'llari yengilgan. Hayotga qaytardim, operatsiya bo'ldim. Ana 9 kun bo'ldi. O'zimni sog'man. O'zimni yaxshi his qilyapman. O'zgarish bor. Men aytmoqchiman boshqa nimalarga hamki, shu kiyesin shu yerdan shu yerdan shifo topsin. Chet elga borgancha ber o'zimiz yaxshi. Axir kelib ana shu yerga shifo topdik. Rahmat otalarga bularni. İlohim qo'llarini dard ko'rmasin. Bemorimiz 64 yoshda. Bizning klinikamizga yurak yetishmovchiligi belgilari bilan murojaat qildi. Klinikamizda o'tkazilgan laborator instrumental tekshiruvlardan so'ng bemorimizga og'ir darajali aortal klapan yetishmovchiligi va aortani ko'tariluvchi qismida anevrizmasi tashxisi qo'yildi. Aortani boshlang'ich qismida, ya'ni raslayeniya borligi aniqlandi. Bunday holatlarda bemorga shoshilinch ravishda operatsiya qilish talab etiladi. Bemorimizga biz Bentola Debona operatsiyasini amalga oshirdik. Ya'ni aortal klapanni almashtirdik va aortani yuqoriga ko'tariluvchi qismini sunniy konduit bilan almashtirish operatsiyasini amalga oshirdik. Bu operatsiyalar o'ta murakkab operatsiyalar turidan biri hisoblanadi. Aorta yurakdan chiqadigan yirik tomirni ko'tariluvchi qismida aorta anevrizmasi o'sha instrumental tekshiruvlar natijasida aortasini 2 barobar kattalashganligini va boshlang'ich qismida aortani yirtilish belgilarini aniqladi. Bu operatsiyamiz 7,5 soat davom etdi. Bemorni yuragi 2,5 soat davomida to'xtatib qo'yilib, yurak vazifasini sun'iy qon aylanish apparati amalga oshirib turildi va bu bemorimizga aortal klapan va aortani kengaygan qismini olib tashlab sun'iy konduit qo'ydik. Hozirgi kunda Aqva Midline klinikasida va bizning jamoamizda bu operatsiyalar muvaffaqiyatli amalga oshirib kelmoqda. Shu fursatdan foydalanib shuni aytmoqchimanki, mabodo sizni va yaqinlaringizda, yuragingizda, o'sha yurak qon tomir sistemasida muammolar bo'lsa, murojaat qiling va biz yurak operatsiyalarini Yevropa, Amerika, Rossiya kabi rivojlangan mamlakatlardagidek yuqori saviyada amalga oshirib beramiz.